Toshkentning havosi isroflanib ketdi, Toshkentning havosi ifloslanib ketdi dedi-yu. Bu joyga umuman aloqasi yo'q. Qaranglar, atrof prosta o'rmonzor. Bu tomonda farzandlar maza qilib o'ynab yuradi. Tinch, juda tinch mahalla. Endi qaranglar, 5 etajli domda 5-etaj bo'ladi. O'g'lim qalay ekan? Bizni ko'rib turganlar nima qilsin? Ana, like bosinglar, kommentariy yozinglar. Qo'lingizda nech pulingiz bor, yozib qoldiring. Juda shinam uy bo'ladi. Общий 54 kvadrat. Uy holati prosta zo'r. O'zimizda yaqindagi bo'ladi. Mashinalar bo'lsa, olib kelayotgan bo'lsanglar, trading qilib plyus-minusni gaplashiraman. $59,900. Bu uyimizni Shuhrat bilan reklama etaylik. Like bosinglar, obuna bo'linglar. Eng zo'rlari faqat Javlonbek avtoda. Xo'p, qaranglar. Mana shundoqqina Al-Xorazmiy kurikda manzara prosta bomba. Chilonzor 11-kvartal. Like bosing, obuna bo'ling. Qo'lingizda nech pulingiz bor? Qayerdan uy olmoqchisiz? Kommentariyada yozib qoldiring.